Elektrolitik dissotsiyalanish 18-chi test. Ikki xil tuz saqlagan eritmaga mol miqdorda natriy gidroksid eritmasi qo'shilganda cho'kma va gaz ajraldi. Oxirgi eritmada faqat natriy plus kationi, xlor minus anioni va sulfat va gidroksid ionlari bo'lsa, dastlabki eritmadagi tuzlarni aniqlang. Suvning dissotsiyalanishi hisobga olinmasin. Demak, oxirgi eritmada qo'shilayotgan modda bu natriy gidroksid. Dastlabki modda, aytaylik, X bu kation, anion demak, aniona noma'lum, Y. Ikki xil tuz saqlagan ekan, yashiroq varianti, bitta tuzni X deb belgilab olamiz, ikkinchi tuzni Y deb belgilaymiz. Natriy gidroksid. Endi, natriy ioni baribir eritmadan yo'qolib ketmaydi. Natriy ioni hosil bo'ladi va agar sulfat ioni bo'ladigan bo'lsa, bitta tuzni anioni sulfat bo'lish kerak. Natriy 2 sulfat, agar xlorid ionlari bo'ladigan bo'lsa, bitta tuzni anioni, demak, xlorid bo'lish kerak va natriy xlorid hosil bo'lish kerak degan. Endi hosil bo'lgan cho'kma biron bir metalni gidroksidi bo'lishi mumkin. Mana bu yerda sulfatda yoki bu yoqda. Hosil bo'lgan gaz bu ammoniyli bo'lishi mumkin tuz, demak, bu ammiak bo'lishi mumkin. Demak, ammoniy xlorid yoki ammoniy sulfat bo'lgan. Demak, qaysi biri bilan bo'lganini bilmayman, hozir xlorid bilan yozib qo'ydim, balkim sulfat bilan bo'lishi ham mumkin. Xo'p, demak, ammoniy xloriddan cho'kma gaz modda ajralib chiqadi. Bariy sulfatga natriy gidroksid qo'shsam, cho'kma tushmaydi. Demak, A variant xato. Demak, ammoniy sulfatdan gaz ajralib chiqadi, sulfatdan strontsiy xloridga natriy gidroksid qo'shsam, strontsiy gidroksid cho'kmaga tushmaydi. Bu variant xato. Ammoniy xloriddan, demak, gaz modda chiqadi mana bu yerdan va mis gidroksid cho'kmaga tushadi. Mana bu metal gidroksid, agar mis gidroksid bo'lsa, bu cho'kma modda bo'ladi. To'g'ri keladi C variant. D variantga qaraydigan bo'lsak, ammoniy xlorid, demak, ammiak gaz chiqadi, lekin kalsiy gidroksid cho'kmaga tushmaydi. Ya'ni reaksiyaga kirishmaydi natriy gidroksid bilan kalsiy sulfat. Ikkalasi ham, demak, kuchli asos bo'lganligi uchun almashinishi qiyin bir-biri bilan. Mis kuchsiz asos bo'lgani uchun natriy bilan almashinishi oson va mis gidroksidi cho'kmaga ham tushadi. Demak, C variant olishimiz kerak. Ammoniy xlorid va mis sulfat javobini.